Ye? Tanidingmi? Keling. Kevring. Voy. Sinfdoshimiz 4-partada o'tirardi. Haydi. Bo'ladi. Ha, buni chet elga ishlagani ketdi deyshudi-yu. Shu yer bo'lsa kerak-ku. Tez so'rashib ketaylik, ish-pish so'ramasin yana. Da, to'g'ri. Ketdi yur. Sinfdosh. Tuzumsan? Rahmat. Sinfdosh. Alisan? Yaxshimisan? Charchamayapsanmi? Rahmat. Ha? Ancha bo'ldi o'rta ko'rishmaganmiz. Uzr, kutib turishudi-ya. Gaplasharmiz. Chiqarsan? Bo'pti, bora qol. Bo'pti, sog' bo'l. Shotmi ishxonanglar? Shotdi. Zo'r ekan. Ish shotdami? Ha. Bugundan ishga tushdim. Sizlarni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Bu ish bo'lsa, Bo'pti, o'rtoq. Bizning strechalar bor edi. Mana ish haqqi. Ko'rishamiz. O'zing ehtiyot qil. menga qara. Mamit xo'jayinlarini taniysanmi? Ha, taniyman. Meni sinfdoshlarimniki ekan. 10 yil bo'ldi ko'rmaganimga. Meni kiyimlaringni ukam menga berib tur. Voy, aka, ishim qolib ketdi, ishim. Pulingni beraman. O'rtoqlarimga surpriz qilmoqchiman. Kelsa menga aytganmi? Aka, bo'ldimi? Kiyimimni bersiz, ishimni davom ettirardim. Mayli. Mayli, aka, yaxshi qoling. Ba'zida haqiqiy do'stlarni ajratib olish uchun omadsiz rolini ham o'ynab turish kerak ekan.